İş mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus. Aytilmay izhor, aldadım akkor. Tekrar ve tekrar, sarson namus. Kalbim uzlarga, sahte sözlerge, namussizlerge, yolg'on namus. Taşlab ketilgen, kadri to'kilgan. Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey iman mı namus. Tinchlikmi Alisher aka? Ha, bir tanishim. Hozir bir daqiqa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yerda nima qilyapsan? Haligi mashina to'xtatayotgandim. Ha, tinchlikmi? Yo'q, tinchlik emas. Dadamni toblari qochib qopti. Shunga qishloqqa ketyapman. Ha, tushunarli. Seni Chingiz qidirib keluvdi. Qayerda yuribsan? Ha. Men bir kafeda ishlayapman. Chingizga keladigan bo'lsak, siz meni ko'rmadingiz. Endi bu yoqqa nima qilmoqchisan? Bilmayman. Peshonimda borini ko'raman. Tushunarli. Bo'pti unda Jasmina ota-onangga salom aytdi. Mayli. Alisher aka. To'g'risi, mashinalar to'xtayapti. Lekin biroz pulim yo'qligini bilib, meni olib ketmayapti. Pul bering bo'lmasa? Rahmat. Qaytib kelganimdan keyin albatta qaytaraman. Ha, shart emas. Bemalol ishlatavor. Menga raqamingizni bera olasizmi? Nega? Pulni qaytarishim uchun. Sizga qo'ng'iroq qilaman va pulingizni qaytaraman. Ha, shart emas dedim-ku. Unda olmayman. Bo'pti, esingda qoladimi? Yozib ol. Rustam aka. Shoshmang. Mayli mendan arizlayotgandirsiz. Lekin bir masalani siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Nimani? Jasurni. Uni tezroq uylantirib qo'ymasak, bebosh bo'lib ketyapti. Mayli. Uyda gaplashamiz kechqurun. Shoshmang. Meni kechiring. Hamma ayb ish qiladi-ku. Lekin inson kechirimli bo'lishi kerak. Men aybimga iqror bo'ldim, tavba qildim. Agar umringizni oxirigacha shunaqa mendan arazlab yuradigan bo'lsangiz, bu masalani yaxshilab jiddiyroq gaplashib olishimiz kerak. Chunki men bunday araz ostida yashay olmayman. Mayli. Buni ham kechqurun gaplashamiz. Qani. Qo'lingdagini menga ber. Mana bu yerga qo'yib turamiz. Qoshiqlar esa mana bu yerga taxla. Oyo, men ichkarida o'ynayman. Xo'p, Asalim, bora qol. Chop. Yashin aka, tinchlikmi? Kechagi bo'lgan voqeani o'ylayapsizmi? Ha, o'shani o'ylayapman. O'ylamang. Ertaga to'y. Kayfiyatingizni ko'tarsangiz-chi? Kim o'sha Qodirmi?
O'shani militsiyaga topshirish kerak edi. Topshirganim bilan mana ko'rding-ku nima bo'lganini. Yana topshiring. Anu Anvar amakini shogirdi bor-u, o'shanga ayting. Juda yaxshi tergovchi deyishadi. Sekin borib, hammasini o'shanga ayting. O'zi izlab topadi. Biz O'zbekistondagi ichki ishlar manaman degan jinoyatchilarni topishgan. Tushundingizmi? Nima, shahar bedarvozami? To'g'ri kelgan odammi? Oldan chiqqan odamni o'ldirib ketaversa. Nima degan gap bu? O'zbekistonda shunaqa voqealarni eshitdingizmi? Tavba qildim. To'g'ri aytasan. Mayli. Men o'sha Anvar amakini shogirdiga chiqib ko'raman. Shunday qiling. Keyin mana bunaqa shumshayib o'tirmang. Meni ham kayfiyatimga ta'sir qilyapti. Ertaga to'y bo'lsa, kayfiyatim buzishi mumkin istamayman. Tushundingiz? Xo'p. Bora qoling. Hammasini ro'y-rost ayting. Rahmat, keni. Alisher, siz o'sha kuni analiz natijalarini o'qigandingiz. U yerda nima yozilgandi? Keniya. Tezda. Juda ham tez Gulnorani davolatishimiz kerak. Ahvol juda ham og'ir. Biz o'ylagandan ham og'ir. Mayli, mayli, davolatamiz. Meni pulim bor, uyni sotgandim. O'sha pulni ishlatmaganman, hali ham turibdi. Keniya. Meni tushunmayapsiz. Meni yaxshilab eshiting, gap pulda emas. Bilasizmi nima? Bu kasallikni davolash juda ham qiyin. Balki chet elga borib davolanib kelar. Xullas men yo'lini hammasini qidirib ko'raman. Faqat hozircha siz undan juda ham ehtiyot bo'lishingiz kerak. Ay, o'lmasa. Gulnorani bir daqiqa ham yolg'iz qoldirib bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Xo'p, tushundim, Alisher. Har zamonda u xohlagan narsasini esidan chiqarib qo'yishi mumkin. Bu esa uni miyasiga juda ham qattiq ta'sir qilishi mumkin. Keyin asosiysi bolalarni Gulnoradan uzoqroq tuting. Bu Qosimjon mu? Qosimjon. Haliga. Maylimi? Men uni ko'rsam. Ha, albatta. Men hozir Gulnora bilan gaplashib olib chiqaman. Hidlaridan shirinim o'zim. Gulnora. Oyi. Alisher bolasini ko'rmoqchi. Gulnora. Alisher bunga haqli, bolangni otasi-ku. Mayli. Men olib chiqib o'zingiz ko'rsating. Ber. Yaxshi o'shing. Oy bolam. Alisher, mana sizni bolangiz. Ko'tarasizmi? Nima? Ko'tarib ko'rasizmi bolangizni? Mayli, faqat men ko'tarishni ham bilmayman. Eplaysiz.
Salom, Qosimjon. Bu men. Dadayman. Ey Xudoyim. Ey Allohim. Bola bunchalar shirin. Bu darajada yoqimli bo'lishini birinchi his qilishim. Buni bilasiz, Malisher. Otalik hissi deyishadi. Otalik hissi? Keling. Endi menga bering. Yana hayajonlanib tushirvormang. Mana, ola qolay. Kela qo'zimga. Bilmadim u Alisher. Lekin menga bir fikr keldi. Qanaqa fikr? Balki farzandingiz bilan Gulnorani uyingizga qaytararsiz. Keneye. Men Gulnorani hech qachon haydamaganman. Uni o'zi mendan kechdi. Lekin endi kech. Keneye, men aytganlarimni esingizdan chiqarmang. Sizlarga nima yordam kerak bo'lsa, qo'limdan kelgancha qilaman. Xo'p, mayli. Baraka toping, Alisher. Yaxshi qolinglar. Yaxshi boring. Menga nimalar bo'lyapti? Yo Alloh. Mening qalbim bolam bilan qolib ketdi. Otam bilan onamni endi tushunyapman. Azize. Ertaga to'ying ekan. Seni tabriklagani keldim. Nima? Ha, seni tabriklagani keldim. Baxt tilagani keldim. Inson sevsa bo'ldi ekan. Hazillashmayapsizmi? Nahotki mendan voz kechgan bo'lsangiz. Yo'q, sendan voz kechganim yo'q. Sen doim qalbimdasan. Seni butun umr yaxshi ko'raman. To'g'risi, hozir menga yana dilxiralik qilasiz, to'yi buzaman deb boshim og'ritasiz deb o'ylagandim. Yo'q, Aziza. To'g'risi charchadim. Seni sevishimni bilsang bo'lgani. Tushunganingiz uchun rahmat. Arzimaydi. Baxtli bo'l. Agar g'olib seni xafa qilsa, tortinmasdan menga ayt. Xo'p, sizga aytaman. Xayr. Xayr.
Ertaga to'ying vaqti ko'ramiz. Qolib? Qani, bir aylanchi. Voy, aylan. Bo'l, aylan. Ko'p gapirma. Voy, noz qilma. Bo'ldimi? Voy, biram chiroyli kuyov bo'lasan. Bu kunlari dadam bilan oyim ko'rmadilar. O'zi bunaqa dabdaba umuman kerak emas edi. O'zi ikkinchi marta uylanayotgan bo'lsam, nima kerak bor shuncha xarajat? Bitta domla chaqir o'qitib olish kerak edi bo'ldi. Qilaman-da xarajat. Voy, ko'rsin hamma. Qanaqa to'y qilish kerakligini ko'rsin. Bu yashin, g'olib sinibdi degan gaplar kerak emas. Tushundingmi? Hali ko'rasan. Ertaga yana bir ikkita rejalarim bor. Menga ozgina pul tashab ket, xo'p? Xo'p, tashayman. Xo'p. Aziza bilan gaplashdingmi? Bo'ldimi? Ular ham tayyor ekanmi? Ha, gaplashdim, tayyor ular. Menku onasi bilan gaplashdim. Xullas, kelinni birinchi yerga tushiramiz. Keyin ana qayerga olib borsang oborasan, tushundingmi? Bir-ikki kun meni xizmatimni qilsin. Qaynalik qilmoqchisizmi? Hoy endi, albatta qaynalik qilamanda. Senga o'zim chiroyli qilib tarbiyalab beraman. Xo'p? Xo'p. Mana shuni yetsam maylimi? Mayli, bor. Lekin shunaqa chiroyli kuyov bo'lsan. Xudoga shukr. Xo'sh, G'afur aka, nima bo'ldi? Ekspertiza qildingizmi? Ha, mana javoblar. Bu kosani qayerdan olding, Xilola? Qayerdan oldim? Sizni nima ishingiz bor? Ishingizni qilsangiz-chi? Menga qara, Xilola. Men ishimni qilyapman. Shunday ekan, analiz natijalarini dadangni qo'liga beraman. Shoshmay. Birinchi men o'qib ko'rishim kerak. Qani menga bering. Nima, ovqatdan biror narsa chiqdimi? Yo'q. Senga hech narsani aytmayman, Xilola. Amaki, nima siz ishdan bo'shagingiz kelyaptimi? Tushunmadim, Xilola. Nima, sen popsa qilyapsanmi menga? Ha, popsa qilyapman. Agar ishdan bo'shagingiz kelayotgan bo'lsa, marhamat, borishingiz mumkin. Meni juda ham yaxshi bilasiz. Axir, qo'limda ishlagansiz. Mayli. Ma, o'qib ko'r. Ovqatdan hech qanday zaharli modda chiqqani yo'q. Jin ursin qanaqasiga. Hozir sizga dori yozib beraman. Salom. Chiqib keting. Bemorim bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yo'q, sanam. Birinchi mana bu gullarni olasan. Keyin chiqib ketaman. Omiyman gullaringizni, chiqib keting. Temurakka foydasi yo'q. Bu ishlaringizni yig'ishtiring. Men sizga baribir qaytmayman. Qaytasan, azizam. Qaytasan. Qani gullarimni ol. Keyin esa ketaman. Omiyman gullaringizni. Xolisiz mana shu yerda yotib oling. Men sizdan hech narsa olmayman. Mendan umid qilmang, Temurakka. Sanam, sabrimni sinama. Nima qilasiz? Qo'lingizdan nima keladi? O'ldirasizmi? O'ldiring. Nimaga qarab turibsiz? Mana bu gulingizni oling de keting. Hozirroq men bilan uyga ketasan. Hech qayerga ketmayman. Ketmayman deyapman. Qani yo'q. Qo'yib yuboring, voy. Nima qilyapsiz? Voy, murakka. Qo'yib yuboring. Qo'y, deyapman, odamlar qarayapti. Ey! Qo'y yuboring uni.
Hey! Onu koy var dedim. Koy var ey! Yana semisa, ukajon. Bizni ishimizga aralashma. Bu meni xotinim. Temur aka koy var ey! Tushundingmi? Qani yursana. Hey! Men senga yana bir marta aytayapman. Koy var. Uchinchi marta takrorlamayman, ishon. Salam bu kim? Gapir. Buni men tanimayman, koy var ey Temur aka. Koy var ey! U meni tanimaydi. Lekin hozir bu qizni bu yerdan olib keta olmaysan. Mayli ketsin o'zini xohishi bilan. Lekin majburlab bu yerdan olib keta olmaysan. Men bunga qarab turadigan yigitlardan emasman. Hoziroq qo'yib yubor buni. Qo'yib yuboring. Ukajon, ishon sen hozir bekor unday qilyapsan. Er xotin orasiga aralashish yaxshi emasligini ota-onang senga o'rgatmaganmi? Ey, menga farqi yo'q. Men adolatsizlikka qarab tura olmayman. Er xotinmi boshqami? Ayol kishini xo'rlash yaxshi emas. Tushunarlimi? Hop. Qo'lingdan kelsa uni olib qol. Men qarang, siz ichkariga kiring. Men o'zim gaplashib olaman. Kechon bilaman yoshsan. Balki baquvvatdirsan. Shijoating ichiga sig'mayapti. Qanaqadir qahramonlik qilgin kelayotgandir. Lekin yana bir marta aytaman, sen xato qilyapsan. Menga qara, bu ayol. Qayta boshqa yaqinlashma. Tushunarlimi? U sen bilan gaplashgisi kelmayapti. Oyi, ertaga ertalabdan juda ham zarur ishim bor. Bolalarimga siz qarab turasizmi? Qayerga borasan? Shifoxonaga bormoqchimisan? Yo'q, boshqa joyga boraman. Gulnora, seni hozir davolanishdan boshqa zarur ishing bo'lishi kerak emas. Bilaman, oyi, lekin bu ham juda ham zarur ish. Xo'sh, nima ish ekan? Aytchi. Keyin aytaman, oyi. Ha, mayli. Nima bo'lsa, bo'lar. Menga sog'aysang bo'ldi, bolam. Xudo xohlasa, oyi. Meni hali beri o'lish niyatim yo'q. Ha, oğlum tinchlikmi? Nega bunday tirjayib qo'yapsan? Bu deyman uylanayotganingdan xursandmisan deyman. Ha, yo'q yo'q dada, men u uchun emas. Xullas, bilasizmi, bugun men bolamni ko'rdim. Yo'q, he? Rostdanmi? Ha. Xo'sh, kimga o'xshar ekan? Quyib qo'yganday rahmatli onamga o'xshar ekan. Bilasizmi dada? Men bir narsani endi anglab yetdim. Farzand hamma narsadan ustun bo'lar ekan. Hali bir marta qo'limga ushlab shuni anglab yetdim. Bolam men bilan yashasa bilmayman nima qilaman. Ana rahmat senga bolam. Ana endi meni ahvolim tushunib yetasan. Boshga tushganda bilasan deb bekorga aytishmaydi. Sen o'ylama o'g'lim. Xudo xohlasa yana farzandli bo'lasan. Kelinni esanamon uyga tushirib olaylik. Hammasi joyida bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa dada. Hammasi yaxshi bo'lsin. Shuncha azobni orqasidan baxt yotgandir, nima deysiz? Albatta. Faqat biz borgandan keyin tezroq to'y kunini belgilashimiz kerak. Xo'p dada, xo'p, tushundim. Hey, sen qizda uyat bormi? Uyalmaysanmi? Nimaga oyi? Nimaga deysanmi? Bu to'y qanday vaziyatda bo'layotganini o'zing bilib turibsan. Dadang bechora ichetini yeb ado bo'ldi.
Sen bo'lsang bu yerda mazza qilib bo'yanib o'tiribsan. Oyi, bo'yanayotganim yo'q. Shunchaki o'zimga qarab qo'yay degandim. Voy, menga qara Jamila. Gapimni eshit. Mana bu devorning tagida boshingni egib o'tirgin. Nega, oyi? Yana nega dediya bu qiz? Yana nimaga dediya? Dadang ko'rib noto'g'ri tushunishi mumkin. Balki xursand tursan bu to'ydan. Lekin dadangni oldida o'zingni xafa deb ko'rsat. Xo'p, oyi. O'rgildim. Bu yoshlarga nima bo'lgan o'zi? Mumkinmi? Kelay. Yaxshimisiz, Ilyos? Ha, yaxshi. Sizga hech narsa qilmadim. Yo'q. Hech narsa qilgani yo'q, hammasi joyida. Menimcha-chi, u ketib bo'ldi. Ilyos, endi bu yo'qqa sal ehtiyotroq bo'ling. U jinning qo'lidan hamma narsa keladi. Siz mendan xavotir olmang. Bilasizmi, men qaytanga sizdan xavotir olyapman. Yonima. Eringiz bilan ajrashganmisiz? Hozircha ajrashganim yo'q, lekin albatta ajrashaman. Mayli. Nima bo'lgan taqdirda ham men doim yordamga tayyorman. Agar xohlasangiz, telefon raqamimni berishim mumkin. Yo'q, rahmat. Shart emas. Arzimaydi. Mayli, unda men keta qolay. Ha, aytgandek, sizga bu narsa kerak emasmi? Suvmi? Yo'q, rahmat. Hech nima kerak emas. Mayli, sog' bo'ling. Mayli, xo'p, rahmat. Oyi. Qizim, keldingmi? Keldingmi, qizim? Yaxshimisan? Rahmat, oyijon. Dadangni ahvollari juda og'ir, qizim. Hozir kirishingdan oldin kelganingni aytaman. Agar xo'p desalar kirasan. Xo'p, oyijon. Kutib tur. Sen bo'ladi. Yur qizim. Dadajon. Men keldim. Kelgan bo'lsang, endi qaytib ketma. Oxirgi kunlarimda yonimda bo'l. Dadajon, unaqa demang. Hali sog'ayib ketasiz. Men endi hech qayerga ketmayman. Men endi sog'aymayman. Yuragim sezib turibdi. Paymonam yaqin. Sen bir narsani bilishingni istayman. Agar men o'lsam, bunga sen sababchiligingni bilishingni xohlayman. Unday deyme, dadasi. Sen jim tur. Men bu haqida faqat qizing emas, hamma bilishini istayman. Qizlar otalarning g'ururi ori bo'lishi bilan birga uni joni ekanligini ham bilishsin. Senlar bitta xato qilsang, uni hammasi
otanın yüreğine gelip tegişini bilişsin. Endi ise çık. Kuzumge kurunma. Endi nima qilaman? Men bu yuk bilan umrimni oxirigacha qanday yashayman? Dadang kishiradilar. Xavotir olma. Unga faqat vaqt kerak. Yo'q, oyi. Meni kechiradiganga o'xshamayaptilar. Nahotki hukumat ostida qolib otamdan oqolsam. Bu qanday hayot bo'ldi? Bo'ldi. Siqilma qizim. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bu ham bir Allohning sinovi. Qizim. O'zingni bos. Hammasi yaxshi bo'ladi. Gulnora. Ha, Labbi oyi. Bolangni uxlatdim. Men hozir kelaman. O'zing qanaqasan, ahvoling yaxshimi? Yaxshi oyi. Qayerga ketyapsiz? Hozir tezda pastga tushaman, chiqaman. Bu seni imkoniyating, Dilshod. Oxirgi imkoniyating. Seni qo'lingdan keladi. Unga chiroyli gapir. Ma'rifat. Men seni sevaman. Mana bu gullar esa senga. Ey, ahmoq. Qarigan chog'ingda sevgi izhor qilishga balo bormi? Yo'q. Boshqa gap o'ylab topishim kerak. Ma'rifat. Sen ketganingdan keyin menga qadring juda ham bilindi. Ey. Qadri bilingani yo'q u. Bu ham ishonarsiz chiqadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, Ma'rifat? Rahmat, yaxshi. Mana bu gul senga. Ma'rifat, agar xohlasang, u bu joyga borib ovqatlanardik. Yo'q, shart emas. Tez gaplashaylik, uyga tezroq kirishim kerak. Mayli. Sen nima desang shu. Gapir, biron-bir yordamim kerakmi? Puldan qiynalyapsanmi? Dilshod aka, maynavozchilikni bas qiling. Xullas, birga yashaylik demoqchiman. Nima? Aniqmi? Ha, faqat o'zgaraman desangiz. Albatta o'zgaraman. Men allaqachon o'zgarib bo'lganman, Ma'rifat. O'zi to'g'risi, men buni chin yurakdan xohlamayapman. Gulnorani tobi qochgan. Uni davolash kerak. Yugur-yugurlar, shifoxonaga borish kerak. Meni bilasiz-ku, uncha o'quvim yo'q. Bunaqa narsalarga siz ustasiz. Shunaqa ekan, sizni yordam berishingizni xohlardim. Mayli. Qo'limdan kelgancha yordam beraman. Faqat sizdan iltimos. Boshqa hech narsa haqida o'ylamang. Agar Gulnora tuzalib ketsa, balki birga yashab ketarmiz. Bo'ldi, gap yo'q.
Sen nima desin şu? Bo'pti. Unda men ketdim. Siz bilan yana xabarlashamiz. Bo'pti. Xo'p, kira qo. Xo'p. Xo'p. Eh, xudoyim. Juda yam omadliman-da. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Ke. Rahmat. Men ovqatga qaray. Boraq. Xullas, quda gapni cho'zmasdan londa-londa gaplashib maslahatga o'ta qolaylik, ha? Men ham shu fikrdaman. Endi shu 3-4 kundan keyin to'y qilsak. Siz shunga nima deysiz? Vaqtni cho'zishdan nima foyda? Men roziman. Rahmat. Qolgan masalalarda hammasini telefonda gaplashib olaveramiz. Men yana hal ayollarni jo'nataman. Endi o'zingiz tushunasiz. Haligi latta, putta deganday, mayda chuyda deganday. Albatta. Tushunaman. Menga ma'qul. Rahmat. Mana unda siz bilan kelishdik, Qudajon. Qani amin. Baxtli, saodatli bo'lsin. O'zidan ko'payib yursin. Allohu akbar. Shoydoni. Rahmat, rahmat, rahmat. Endi qolgan gaplarni o'g'limni o'zi bilan bufferga gaplashib olaverasiz. Unda bizga ruxsat. Yana bir kelamiz hali. Xo'p. Xo'p. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Alisher aka? Bu. Choy olib chiqaymiz siqina. Yo'q. Shart emas. To'y kunini qachon belgilamoqchisizlar? Bilmayman. Hali dadang bilan meni dadam gaplashib chiqsinlarchi. O'shandan keyin bilamiz. Tushundim. Jamila. Jamila. Oyim chaqiryaptilar. Bo'pti. Eshitaman. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Senga nima kerak? Sizdan hol ahvol so'rasaman, men yomonman. Yoki mendan boshqa sizga qo'ng'iroq qilib hol ahvol so'rayaptimi? To'g'risini aytsam, yo'q. Rahmat hol ahvol so'raganing uchun. Arzimaydi. Ha, men o'zi bu uchun qo'ng'iroq qilganim yo'q. Birinchi, eringiz yoniga kelib ketmaysizmi? Nega? Chunki u kishining toblari yo'q. Nima bo'ldi? Tinchlikmish qilib? Tinchlik emas, oyijon. Dadajonimiz og'ir kasal bo'lib qoldilar. Menimcha yurak xuruji. Shunga bir kelib ketsangiz yaxshi bo'lardi. Har holda hammamiz g'animatmiz. Keyin afsuslanib qolmang. Qanday qilib boraman? Qanaqa qilib boraman? Barnoyjon. Shahloyjonimni chaqirdim. Endi o'zingdan ko'r. Bu yog'iga qanday o'yin qilishni senga ko'rsatib qo'yaman. Dada. Ha, bolam. Bir haftadan keyin to'y tabriklaymiz. Ha, rahmat dada. Ya? Nima xursand bo'lmaysanmi? Yo'q, xursandman. Juda ham xursandman. Lekin yuzing boshqa narsa aytyapti. E'tibor bermang. Unda uyga qayta qolaylik dada. To'yni harakatlarini boshlashimiz kerak. Mayli, shunday qilamiz. Qani yur. Qani yuring. Qani. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Nima bo'ldi? Uydagilar bilan gaplashdingmi?
Nimani gaplashaman Jasur aka? Oyizlik yeb ketgandan keyin. U kishi meni oyim emas. Senga necha marta aytishim kerak? Xo'p, adashib ketdim. O'sha kishi kelib ketgandan keyin jim bo'lib qolishdi. Lekin yana shunday qaytib jo'natmasangiz bo'lmaydi. Nimaga? Dadam sizga ozgina qarshiday ko'rinyaptilar. Obbo. Lekin oyiz, o'sha kishi men oyim bilan gaplashib ketganlardan keyin hozircha oyim siz tomonda. Tezroq vaziyatdan foydalanishimiz kerak. Bo'lmasa men siz qolasiz. Men esa sizsiz. Xo'p, mayli. Sen bor, uyinga kir. Keyin yana gaplashamiz. Bo'pti, xo'p. Yaxshi eto. Nima gap, Shahlo? Rustam aka, Abdulla akani klinikasiga borib kelaylik. Nega, tinchlikmi? Abdulla akani tobi qochib qopti. Ahvoli og'irlashibdi. Bilaman, bu qilayotgan ishim noto'g'ri. Birga borib kelsak yaxshi bo'lardi. Borib kelsak? Nima sen? Meni ham olib ketmoqchimisan? Ha, nima qipti? Odamgarchilik yuzasidan borib kelaylik. Shunchaki bir hol-ahvol so'rab kelardik. Nima? Sen Abdulla akaga xavotir olyapsanmi? To'g'risini aytsam, ha, xavotir olyapman. Unda o'zing borib kel. Rustam aka, shunaqa qilmang, iltimos. Hozir rashk qiladigan vaziyat emas. Yuring, borib kelaylik. Yo'q, Shahlo. To'g'risini aytsam, seni ham borishingni xohlamayapman. Agar juda borgin kelayotgan bo'lsa, o'zing borib kel. Rustam aka. Yo'q, Shahlo. Men gapimni gapirib bo'ldim. Shayton isidan, nafs ostidan qocholmay qolgan jayron nomus, manzili uzoq, ko'nglida tuzoq, mezbon mushtoq, mehmon nomus. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan, bugun kechilgan ey imon nomus. Arzon mu nomus, sarson mu nomus, nomus sizlarga, yolg'on mu nomus, tashlab ketilgan ey qadri to'kilgan.